Ustimizda bor. Mijoz kaset bormi? Soqol. Yomon kaset bor. Chunki aynan siz bitta kartani ega bo'lishingiz mumkin. Agrobank kredit kartalari. Bankimizda bor, 50 million kattamiz bor mahalla loyihasi. Bu bankka biriktirilgan mahallaga, fuqarolarga ajratiladi. Bu kredit to'g'ridan to'g'ri plastikka tashlab beriladi. Ishsiz fuqarolarga, o'zi o'zi band qilgan fuqarolarga ajratiladi. Kafillik asosida ajratiladi 50 million so'mgacha. 60 oy, 60 oy или 24 oy imtiyoz davri. Bunga talab etiladigan hujjat faqatgina pasport, o'zini band qilish ma'lumotnomasi и mahalla bankirini tavsiyanomasi kerak bo'ladi. O'sha qaysi mahalladan bo'lsangiz, shu mahallani mahalla bankirini tavsiyanomasi asosida ajratiladi. И keyin 17 millionlik kreditimiz bor. Bu biznesga birinchi ko'mak 17 milliongacha beradi. Bu ham xuddi shunday asosda, bu ham to'g'ridan to'g'ri plastikka tashlab beriladi. 25%, foizini aytmadim, 25%, ayollarga 23%. Bu 48 oy muddatda 6 oy imtiyoz davri bilan ajratiladi. Bu ham shu pasport, hokim yordamchi tavsiyanomasi mahalladagi и kafil asosida ajratiladi. Bular ham bankka biriktirilgan. Nima nimadir olsangiz. Nima bo'lsangiz, ana hozir yo'q, ko'chirmang, plastikka tashlab beriladi. Ana oilaviy tadbirkorlik asosida kredit olib olyapsiz, u ta'minotchiga ko'chirib beriladi. Ana mol oladi, qo'y oladi, issiqxona, tovuq olsangiz ham, u ta'minotchiga ko'chirib beriladi. Ana shu bu ham tadbirkorlik, lekin bu tadbirkorlik biza shu nimani o'ylab nima qilishgan Agrobank tomonidan, ana shunaqa narsalarni sotib olish uchun, bozor qiymatida sotib olish uchun plastikni tashlab beradi. Bu yoqda xuddi shunaqa. Ana shu tadbirkorlik qilish maqsadida ajratiladigan kreditlar, o'zini band qilgan holda. 17 million necha yilga? Bu 48 oy. 48 oyga ajratiladi, 6 oy imtiyoz davri. Undan keyin arzon kreditlarimiz ham bor. Ana hozir chekara yo'nalishda olib borsak agar, arzon kredit, bundan siz boshqa banklardan katta miqdorda kredit olib, foizi katta bo'lsa kredit, o'shani bizaga arzon kreditini foizi o'sha kreditni qoplash maqsadida beriladi. Ana siz boshqa tijorat banklaridan kredit olgansiz, kelib 35% bilan, kelib 40% bilan olgan. Bizlarga ajratgan kreditlarimiz 25, 28%, 28% bilan ajratadi. Arzon kredit. O'sha kreditni qoplash maqsadida. U yoqqa borib kredit berolmaysiz, Agrobankka kelib kredit beradi.